Biotsi ikki fazali mezopiling. Mamlakati Ispaniya. Ispaniyaniki, Yevropa, qizlar. Bismillahi rohmanir rohim. Achishadi ozgina. Boshlandi. Va nima ketyapti hozir teri ichiga? Terini ichiga piling kirib ketyapti, o'shaning uchun ozgina shipit qiladi. Endi bu pilinglar judayam zo'r pilinglar, lekin именно bu pilingga bizaga zavozi to'xtadi. Chunki o'zini narxini oqlolmadi, chunki skidkadagi pilinglar hozir yorib tashladi hamma yoqni. To'g'risini aytsam, u pilinglardan ham biza o'tyapmiz, u pilinglarga ham, lekin umuman arzimaydi. Mana ichida hozir skidkada.